Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Mana kivi ko'chatlardan ham olib kelib qo'ydik. Shamshotlar, palmalar. Hamma yoq bor. Kimga nima zarur bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Marjoniyni mana kattasi ham bor. Ko'chatlar boshlandi mana. Atrof ko'chat. Sosnalar. Ishqari ko'chada. Olmalarga nima deysizlar endi? Mana ko'chatlar. Mana shu qanaqa ko'chat endi? Bu yovvoyi ko'chat. Odamlar ko'chatni farqiga bormaydi. Yovvoyini ko'proq Qozog'iston oladi. Bog' qilgani anaqa havoni tozalash uchun ekib yuboriladi xolos. Bu meva beradi, dikki meva beradi. Akilkalar juda topishadida. Cho'ng! Cho'ng! Bu mana ulangani. Ulangan ko'chat bilan yovvoyi ko'chatni farqiga borish kerak. Mana ko'z qolib ketgan mana. Ulanmagan. Shamshod, shamshodlarimiz ham bor. Holatlari ideal. Tanga barkliklarimiz bor. Ekrandagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Yil 12 oy ko'chatlarimiz bor.